Piksneger, qalaysan? Anchadan beri ko'rishmay qo'ydik. Lekin sen mana shu yoqqa ko'rsatib, to'g'rimi? To'xtab To'g'ri, tur, men yoqqa obunachilar bilan ko'rsatib. so'rashib. Hey, yo, barchaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Sezik va Piksneger Tapak. Salomlashib qo'y. Salom, bratlar, bugun videomizda mana opam Isroq bilan ko'rishdik. Anchadan beri video chiqarmayotgan edik. Endi mana nihoyat chiqardik. Bugun Mana biza o'tirib Mer Olmos qishloqqa jo'natib yuborgan edi. Endi Yurmayapti, men ketdik. men bilaman. Mana shu tarafda bo'lishi kerak. Mana shu yoqqa lokatsiyani ko'rsatyapti. Meni iPhone 15im bor. Men iPhone. Oh my God. Wow. Ana katta uyda Oh, to'qiga. fuck. Uy bo'lmasa kerak, menimcha hozir ko'raylik. Ana bu yerda qilichlar ham ko'rinib turibdi. Vi va ekanlari ham juda zo'r. Oh, oh my God. Assalomu alaykum, житель xolalar va amakilar. Yaxshimisizlar? Alaykum assalom, senga kim kerak? Biz bu qishloqqa yangi kelgan edik. Bizga 999-qishloqdan jo'natgan edi men. Shunga meriylarni qayerdaligini aytsanglar. Orqamizdagi uyni. Rahmat. Sog' bo'lasizlar. Ketdi, yur. Yuring. Men kiraman. Sen mana shu yerda turib turish itaydi. E, moli. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, senlar kimsanlar? Bu yana jippalatma yo'lini. Eh, nariroqqa o'te. Mana shu yerda o'tirib tursin. Xotinim uyimga. Nariyoqqa qara. Xotinim. Nariyoqqa qara. Xullas, mer bizga uy bera olasizmi? Hamamda senga halimga kattagina uy turibdi-ku o'sha. Pixmasterning o'ziga uy tanlab olaversin. Bu Pixmastermi o'zi? Да, Pixmaster, nimaga? Masalan, men YouTube'da ko'rgan edim. Obunachilaring ko'p a? Да, 100 tadan oshgan. Ha, sen tezroq 200 ta bo'lishni xohlayapsan. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yishsin. Obunachilar aytganini qilib obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat, mer, ketdik, yur. Yur, yur, sen xohlagan uyingni tanlayverasan ekan. Menga ana bu katta uy ekan. Sen xohlagan uyingni tanlayverasan ekan. O'ldirayda bitta. Bitta o'ldiray. Ikki bu yilligini bilib olamiz. Yo'q, bor. Uy, mana shu uyni ko'ray, mana nima ekan? Bor, sen o'zingga xohlagan uyni tanlab ol. Ya, men o'ldirayim bitta, opa. Yo'q, bor. O'zing joyiga spawn qilib olaver bitta joyga. Meni uyim orqamga kelma. Vi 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 vi. What the fuck? Bor, yo'qol. Ko'rgan keldim. Ko'rgan. Bor, yo'qol. Uyingga bor. Bor, o'zing. Mani Uy top, o'zing uy top, bor, yo'qol. Et, mani ko'ryapti. Bo'p, mana men ko'ryapsanmi sen? Meniki senikidan kuchliroq. Bor, yo'qol uyingga, xullas. Men ursam yomon jonivorlik. Vi vi vi, what the fuck? Meniki. Obunachilar zo'r ekan. Zo'r, zo'r, chut. Men Nam, hozir nam, bitta to'rtta. o'zim cho'kib bo'laman. Ana shu yerda. Bu baribir sen mana shu yerga spawn bo'lib qo'ygandirsan balkim. O'zingga Spawn uy top. Spawn emasman. What the fuck? Birinchidan. Obunachilar zo'r-ku. Hozir Bu men nima? Bunda suv hozir o'laman, bitta spawn bo'lib qolaman. Jim o'tir. Meni uyim bo'ladi. Ya. Namuncha bu nima bo'ldi? Muncha urasiz? To'g'ri qilasiz. Obunachilar, obunachilar. Menga mana shu Uy, hamma joy to'llik, obunachilar. Juda zo'r ekan. Hali olmoslarini man ko'rganman. Kamchilikmi? Ya, вот ana bu kamerami? Tog'a, Kamera bo'lsa kerak. Tog'a. Bor Sadaqa uyingga. qil, sadaqa qil. Emol. Bor uyingga. Bloklarimi olgandik sizlar. Telefoning bor, sen o'zing uying yoniga bor. Hozir men biznesmenman-u. Ikkitani birinchi o'zing ustingga kiyib olgin birinchi. Xo'p, kiyib olaman. Obunachilar, videoda o'chirib turay. Ana bu Pixneger kiyib olsin. Mana nihoyat Pixneger topga kirdim. O, Pixneger. Kiyim kiyib keldingmi? Cho'tki kiyim. Qanisan, qani ko'raychi. Og'zi ochiladi. Qayerdasan? Mana uyingga ketyapman. Mana shimisan uying, yangi uying? Vi vi, zo'r, zo'r. Men sen kostyum shim kiygandim. Kiymadim-ku. Kostyum shim topolmadim-da. Boshqa sariq kiyiming bormikin? Bor. Kiyib chiq. Bor, o'yindan chiq. Obunachilar, Pixneger topga o'yindan chiqib ketayapti. Shunga o'yindan chiqib o'zini yangi kiyimlar olib kelyapti. Bor, kiyib keldingmi? Vi. Mana shu zo'r yarashibdi. Men oldingi skinimga qiz bola skin topolmaganimda mana shu skinga edim. Zo'r, zo'r, zo'r. Timoti, poti. Burchi Pikas, senga suv beraman. Men What the fuck? Uyingda bor-ku. U ikkala narigi kompot uyini ham o'zingni qilib olaver. Bo'pti, menikida. Bittasini yo'q. Birlashtirib beraman. Ikkalasidan birini tanla. Meni ko'zimga Man senga suv, ma, ma, ma. Ol, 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 ol. Ol. Kel, birga yashaymizmi meni uyimda? Давай. Ketdik, yur. Ano Merga aytib qo'yaylik, Merga. Ana uyimizda manaqa bo'ladi. Да, manga mana shu mana bu qilich yoqdi-da. To'xta, Merga aytib qo'ysak. Obunachilar, bu Olmos qishloq yaqinda ikkinchi qismi chiqadi. Har 2 kunda bir video chiqaraman boshqa. Merda uyida bo'lama shaqa kerak. Meni uyim. What the fuck? Endi bu seni uying emas. Suv ichyapman, suv. Qilimni. Meni uyimda Mer, assalomu alaykum. Taqqilatib kirishmaysanlarmi? Voy, biz shunaqamizda, Mer. Ha, bo'pti, nima? Bizga ana Pix Master mani uyimda yashayversinmi? Men ukamku. Ha, nima? What the fuck? Ha, bo'pti, bo'lmasam yashayverish birga. Ukangmi aniq? Endi o'qayman. Negir, yo'qol nariyoqqa. Yur, yur, ketdik uyga. Hayda. Rahmat, Mer. Sog' bo'lasiz. Hop. Yur uyimizga. Ikkinchi daraja menda. 18. Kim birinchi borish? Bila qol, bila qol. Men keldim birinchi. Kecha senga bir uyda nima qilaylik? Men bu it kim ekan tushunmadim-da shuni. Bildirib tashi menga kerak emas. Kamera nimaga qo'ydik? Bilmadim. Bu divan qandaydir kimdir kelib qolsa o'sha yotadi. Bu emas senga. Menga eng tepadagi, senga eng past. Senga pastdagi uy. Pastdagi yotib ol, uxla. Muncha past. Pastda yo'q. Mana pastdagi yotoq deyapman. Tidirmasan. Obunachilar, ertaga video deyaman. Mana nihoyat yetib. Men YouTube boy xo'p boya turganman. 7 bo'lyapti. Namuncha sen telefon kechasi bilan telefon o'ynadingmi? Ha, telefon o'ynadim. Bo'l, yur. Choy ichaylik bir, menga telefon kerak. Qanday iPhone 7 lar yo'q ekan bu yerda, olamiz. Sen uyingda bormikan, ko'rchi? Imoni bor edi iPhone 7. Balki iPhone 5 ni qo'yib mana bu yerdan ol. Mana bu sanda ol. iPhone 5 ni qo'yib qo'y. iPhone 7 o'zim. What the fuck? Maqtanamiz, ketdik, yur. Jiddilarga. Let's go. Man ana xotinga xotin, mana ko'ryapsanmi? Mana iPhone 7 miz bor. Maqtanishmang-a? Xohlasang maqtanamiz, chunki o'zingdan ketmang. Biz yangi kelgan bo'lsak ham biz kazo-kazolardanmiz. Nima deyapsan, bir yoqqa. Boyvachchaman men, boyvachchaman jiddi. Ustingda kiyimlaring yo'q-ku. Biz hozir uyimni ko'rsang sen hushingdan ketib qolasan, doktorxonada bir oy yotasan, u. Deb o'ynama. Pix nima deyapti? Negir tappelar ko'ramiz, mana shuni. What the fuck, nima deyapsan, Pix? Mana shu ustimdagi kiyimlar $1000 ga olganligimni bilasanmi? Men so'mga olgansan. Men so'mga olmagan, $100 ga olgan, $100 ga. $1000 ga olgan. Mani ko'rmasam, orqamda yurakchalarim bor. Senga o'xshab $600 ga olgan. burnim uzun emas-da, ko'rsan, men uzun burnim yo'q-ku. Zato meni ko'p nafas olaman. Men ko'p nafas olishim uchun shu kasallar nima qilaman de? Tishingni og'zingni ochmasang, qo'ling faqat bir-biriga yopishib tursa, vel, bor yo'qoli. Jiddi ko'rasanmi? Yangi Ketdik, yur uyimizga choy ichib. What the fuck? Meni qonim to'q. What the fuck? Yo'qot, yo'qot. Mana uni ko'ziga tiqyapti. Odam sakrayapti, sakrayapti. Tortingizmi? Meni qonim to'q. Menda ham qonim to'q. Endi o'chadi manimcha. Bu suvimiz ham yarimtagina qolibdi. Obunachilar, yana qanday video chiqaray? Bu Olmos qishloq 8 qismdan iborat bo'ladi. Yo'q, 8 emas, 10. 10 qismdan iborat bo'ladi. Go'sht pishiraymi? Go'sht pishiraymi? Steak bilan nima? Suvmi? Suv. Okey. Okey. Suving o'zingda bor. Axlatxona shekilli. Steak. Da, axlat bo'lsa kerak manimcha. Steak nechta steak? Ikkita qo'ying. Go'sht, tovuq go'shti, quyon go'shtidan ham ikkitadan qilay-a? Sho'rva pishirib beraveray bo'lmasam. Sho'rva pishiring, ko'p jon oladi. Bitta qochib turgin. Bet qo'lim yuvib olay. Bismillah. Quyon bilan nima beray senga? Men taqib ketdim. To'xta. Elektrovet. Al senga men qiyon bilan boshqa sho'rva qilib beraman. Qiyon qiling. To'xta, istay buni. Men hozir suv qo'yib qo'yay. To'xta, istay. Bor ekan suv. Bo'ldi, issisin endi. Pechkani ustiga qo'yishim kerak-ku. Obunachilar, like bosinglar, podpisatsiya bosinglar. Bizning maqsadimizga birga bo'lish. Shuncha mehnatimizga yarasha like bosinglar. Like'ga arziymiz u, bunga qiyom. Bo'ldi, olaydi. What the fuck? Mana ke, o'tir. Mana bu yerda choy bor, choylardan ich. Nima, shakar choymi? Bilmadim. Shakar choy. Olana qiyomam, qiyomam orqangda. Qiyonlar. Mazami? Mazali. Mana hozir ovqat olaylik. To'xtab tur, man qiyom yeyman. Sho'rva ichiraman, man oddiy sho'rvadan. Go'sht yo'q sho'rva. Mani go'sht yo'q sho'rvadan. Mazza. Idishini man baxlot joyiga tashlab qo'yaver, Pix. Yana ovqat olaman. Suving bormi? Suvim bor. Men bu yerga suvimni. Suv tashib kel, borma. Yana beraman. Баклажка. Nechta? Bitta. Yana ber. Bo'ldi, mana shunga borib tashib kel. Bir stakon olmabsiz-da. Да, mayli. To'rt kim yarmini yedi? Pix Neger, senga deyman. Shunchalik ham katta tishlisanmi? Meni og'zim boshimdan ham katta-yu. Yo, to'g'risidan shular kamerani tekshirishim kerak. Kamerani tekshirishim kerak bunaqa. Endi nima qilaman tekshirib, baribir bu yerga kirmaydi. Kim bo'lsa ham mana shu menga yoqdi, obunachilar muqalli. O, tepasidagi temir aptini qila. What the fuck? Biz pichoqdagi kirganmiz, yo'qmi? What the? Bu yerda zo'r narsa parkurchiklar bor ekan. Oh my god. 10 ta obuna, 50 ta obuna, 50 ta, 100 ta, 80 ta, 100 ta obuna, 110 ta obuna bo'ling, 200 ta bo'laylik. Rostdan ham obuna bo'ling, 200 ta bo'laylik. 200 ta obuna, yurakcha, vitto. Viy, yurakcha zo'r ekan. Nechta? Men bu yoqdi menga mana shu. Seni kimdir sevadi. Yur xullas. Bitta Safiya degan anaqa sevadi. Yo, shunchaki S harf qildim nima? Yo. Safiya. Past qavatda oshxona taraflari pushtidan gilamlar ekan menga. Obunachilar yaxshi ko'rgan ranglarni yozib qoldiringlar. Menga qora. Eng zo'r rang qora. Menga oq. Meniki oq qora, oq qora. Meniki oq ko'k, oq ko'k, oq ko'k. Qattiqroq gapirib. Oq ko'k, oq. Men buni ko'ramiz jicha. Men taraf, men oq tarafman. Men ko'k tarafman. Let's go, let's go, let's go. Urdi. Siz yetyapman. Men yetaman, yetaman. Jonisga bo'ldi, o'ldi. Sen o'lding-ku. To'xta, telefonimga ulayman, telefonimga. 1 2 3. Ana uladim. Qani, let's go, let's go, let's go. Bo'ldi, men aytdim, bira qil, bira qil, yo'q qil. Men yutdim. PUBG'da birga birda men yutqizib qo'yaman senga. Ketdik, xullas. Zerikib ketdim. Free Fire'da yaxshi Free Fire. Bu yerda 4 bor ekan. Ertaga Merda tug'ilgan kuni. Boramizmi? Erta 9-fevral. Ammo bu yerda olmos oltin olmalar bor ekan. O'zing bilan ozroq steak avval nimaga desang qorning ochib qolishi mumkin. Meni qornim to'q. Pechin. Men senga ovqat. Kelma, yonimga kel. Neger, hey Pickers. Eshikdagi tashlab qo'yapman, voy. Ol. 12 ta. Mana 12 ta olaman deb. Xullas, obunachilar, hammaga xayr, keyingi videolarimizda ko'rishguncha deyman hozir. Qayoqqa borib olaylik? 13 minut bo'ldi. Men qarab, qo'yib paydo bo'lib qolibdi. To'xtanglar, video to'xtatib turaman. Xullas, hammaga xayr obunachilar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Bugun men sizlar bilan Sezik bo'ldim. Bu Olmos qishloqining birinchi qismi. Jindingizlarmi? Xullas, hammaga пока obunachilar. Salom, xayrlashib qo'ya Pickers. Yana obunachilar, bugun videomizda Sezik Minecraft Pickers Master bo'ldi. Obunachilar, obuna bo'lish eslamang. Faqat shu oy 300 ta bo'lsak, sizlarga kattakon rahmat deyardim obunachilar. Xullas. 8 ta obuna. Bo'ldi. Xullas, hammaga xayr obunachilar, hammaga пока. Buni albatta ikkinchi qismi chiqadi. Hammaga пока.